Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşevning Dünya Uzbekler Teli loyihasining navbatdan tashqari soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi navbatdan tashqari dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, biz hozirgina tungi 11:00 da odatdagi dasturimizni 1 soatga yaqin olib bordik. Biz unda O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov ishdan bo'shaganini, uning o'rniga yangi nomzodlar tayinlanishi mumkinligini hisobga olib, dunyo o'zbeklarining 25 nafar nomzodini o'qib berdik va oxirida o'quvchilarning taklifi bilan nomzodi ko'rsatilgan Ismat Xushev mabodo O'zbekiston prezidentining maslahatchisi etib tayinlansa, ishni nimadan boshlash haqida gapirdik. Biz o'tgan galgi suhbatlarimizda matbuot va jurnalistikadagi yangiliklarni o'zimiz qilishimiz mumkin bo'lgan yangiliklarni aytgan edik. Bugun yozuvchilar bilan ishlashimizni bir qismini aytdik xolos. Hali qolgan qismini keyingi ertaga kechqurun soat 11:00 dasturimizda aytamiz. Bugun esa boya va'da qilganimizdek, biz xatlarga o'rin beramiz. O'zbekistondan va dunyodan Ismat Xushevga juda ko'p xatlar kelyapti. Aksariyati shikoyatlar, adolatsizliklar, qonunbuzarliklar haqida. Meni stolim xatlarga, shikoyatlarga to'lib ketgan. Ba'zan shu jurnalistika kasbini tanlaganimdan qalbimda ajib bir faxr tuysam, ba'zan qahr va g'azab tuyaman. Faxr tuyganim shuki, bu dunyoda odamlar senga ishonib, dilrozlarini yo'llashadi. Xatlar yozishadi. Faxrlanaman. Qalbim ajib bir sururga to'ladi. G'azablanaman. Xafa bo'laman. Shundaki kelayotgan xatlarning aksariyati adolatsizliklar, nohaqliklar haqida. O'zbekiston prezidenti shuncha gapiryapti, shuncha ishlar qilyapti, lekin hanuz rahbariyatni ongida, tafakkurida o'zgarish yo'q. Bugun Kambodjada menga bir xat yozgan Alibek ismli do'stimiz o'z maktubida o'zi bilmagan holda bir gap eshitibdi. U shunday yozadi: "Man hozir bugungi dunyo o'zbeklarini ochsam, mana prezident hamma narsani o'zgartiryapti, lekin amaldorlar o'z fikr va tafakkurlarini amaldorlarning fikr va tafakkurini o'zgartira olmayapti" deb juda chiroyli o'sha xatida. Men shu xatni sarlavhaga chiqarib uni e'lon qildim. Biz uni hali o'qib beramiz, lekin men hozir mayli, buni oxiriga qoldiramiz. Ko'rsatuvimizni diqqat bilan eshitib borayotganlar, demak, men O'zbekiston televideniyasi rahbari Alisher Xadjayevning nojo'ya xatti-harakatlari haqida. Nazarimda bu kishi televideniyega rahbar bo'lgandan buyon eng katta nojo'ya harakat, aytish mumkinki jinoiy harakat haqida bir tanqidiy material biz bugun e'lon qildik. Men shuni o'qib bermoqchiman, uni endi bu dasturimizda oxiriga qoldiramiz. Men hozir bugun endi dam olish kuni bo'lgani uchun mavzuni she'riyatdan boshlamoqchiman. Men bizni har kuni ko'rib borayotgan ajoyib shoira singlimiz bor, Malika Salimova. Men bu singlimizni o'qiganda Halima Xudoyberdiyevaning betakror va o'lmas she'rlarini o'qiganday bo'laman. Malika Salimova yozadi: "Qo'rqmang, sizga aslo tushmaydi yukim. O'zimdan ortmaydi boshimdagi qor. Men endi qadrimga yig'lamay qo'ydim. Bariga qo'l siltab qo'yganlarim bor. Siz yurgan ko'chaga bosmayman qadam. Siz o'tar yo'llarning menga boshi berk, telbavor, tentirar ekanman bilsam, onasin yo'qotib qo'ygan go'dakdek. Onasin yo'qotib qo'ygan bo'tadek" debdi u kishi. Men negadir go'dakdek deb avtomatik aytvoraman. Uzr so'rayman, Malika.
Fursatim oz mening, yumushim xirmon, qarzim ko'p sarvari olam oldida sizga sig'inibman men suqir, nodon, tavbat tilovatlar uvol bo'ldida. Qo'rqmang, sizga aslo tushmaydi yukum. Qarab turavering, uzatmang madad. Allohdek mehribon bo'la olmas hech kim. Men uni sizchalik suymabman. Faqat siz deb gunohlarga botaversam u, ikki dunyoyimdan kechsam u, issiz Robbim karam etib bandam desayu, bitta hayotimni kechirmagansiz. Bitta xatoyimni kechirasiz. Kechirmagansiz. Qo'rqmang. Endi sizga tushmaydi yukim. Tezroq hayotimdan keting, iltimos. Yolg'izlar yorining yoniga ketdim. U meni bandam deb suya olsa bas. Siz deb gunohlarga botaversam u, ikki dunyoyimdan kechsam u, siz Robbim karam etib bandam desayu, bitta xatoyimni kechirmagansiz. Malika Salimova. Yana bitta she'r. Kirib chiqavermang, sovib ketdi uy. Ochib yopavermang eshik o'lgurni. Kiritishgan bo'lsa, bulg'ash kerakmi? Allohning dargohi bo'lgan ko'ngilni. Bora qoling, bayram tugadi. Muzlab qolmasidan yuragim butkul, mening qalb uyimda mehmonlar emas, uning egalari qolgani ma'qul. Rizolik so'rayman, sog' omon boring, chiqib oq chalasiz yana bir kuyini, bilaman, bugunoq taqqillatasiz eshigi ko'ringan boshqa bir uyini. Nachora, uyi yo'q musofirsiz siz, karvon saroylarda o'tadi umr, eshiklar mayliku, siz xatlab o'tgan ostonalarga ham tilayman sabab. Tezroq keta qoling. Bo'ling, shoshiling, vaqt kerak supurib olishim uchun. Bilib bo'lmaydi-da, bugun uyimning chinakam egasi kelishi mumkin. Malika Salimovaning she'rlarini o'qishni juda yaxshi ko'raman va men Malika Salimovaning ijodiga omad tilayman. Juda yaxshi va odamni o'ylantiradigan butun bir ishq muhabbatning fojiasi, yolg'iz ayolning fojiasi, umuman ayol qalbining siru sinoatlari dan voqif bo'lasiz bu she'rlarni o'qisangiz. Malikani men chin yurakdan bu yaxshi she'rlari bilan tabriklayman. Sihat salomatlik va ijodiy omadlar tilayman. Demak, dasturimiz davom etadi. Zerikib qolmang deb men dasturimizni boshida Malika Salimovaning kuni kecha Facebookdagi sahifasida e'lon qilgan ikkita ajoyib she'rini o'qib berdim. Endi dasturimiz davom etadi. Demak, O'zbekiston televideniyasi rahbari Alisher Hajjayevni biz mavzuning eng dasturimizda eng so'ngiga olib qo'yamiz. Kambodjadan bir xat keldi o'rtoqlar menga bugun. Ismat Xushovga Kambodjadan prezident hamma narsani o'zgartiryapti, lekin degan sarlavha ostida biz e'lon qildik. Dunyo o'zbeklarini agar bitta xato ketibdi, o'shani men hozir mana to'g'rilab qo'ydim. Demak, xatni o'qib beraman. Xatni sarlavasini ichidagi bir yozuvni men sarlavaga chiqardim. Demak, prezident hamma narsani o'zgartiryapti, lekin mulozimlarning ongu tafakkurini o'zgartira olmayapti. Qarang, qanday yaxshi baho beribdi Kambodjadan bu Alibek ismli do'stimiz. Endi xatni o'qiymiz. Assalomu alaykum aka. Sizni ham mustaqilligimizning 27 yillik va erkinligimizning 2 yillik bayram bilan tabriklayman. Bu kishi menga tabrik yo'llabdi nimadan? Ijtimoiy tarmoqlardan. Men Vietnamdan, Kambodjadan
Men bilardim Kamboja'nın bayrağı o'rnatilganini dünya o'zbeklarida. Kimligini bilmasdim. Keyin Kamboja'dan ham bizda muxlisimiz bor ekanda deb tabrigini qabul qilib, rahmat, assalomu alaykum. Men hamisha assalomu alaykum desa birov, va alaykum demayman. Hamisha assalomu alaykum. Sizga ham bu bayram muborak bo'lsin. Ya bayramlaringiz bilan tabriklayman deb bu qanday qilib Kambodjalarda kelib qoldi? Chunki Vietnam bu unchalik o'zbeklar boradigan joy emasda Vietnam. Man hayron qoldim. Shu javob keldi. Mana javobini o'qib beryapman sizga. Sizni ham mustaqilligimizning 27 yillik va erkinligimizning 2 yillik bayram bilan tabriklayman. Mana e'tiborimni tortgan narsa, qarang, e'tibor qiling. Erkinligimizning 2 yilligi bilan tabriklayapti. Men jurnalistman. Men uchun yangilik bo'ldi. E'tibor qiling. Demak, haqiqatan ham biz 2 yil ichida erkinlik nimaligini mana bila boshladik. Ana shuni Kambodjadan, Vietnamdan xat yozgan do'stimiz yozyapti. Bu yigit prokuror bo'lgan ekan vaqtida, keyin qamalgan. Nima uchun qamalganini so'ralmadim. Yo, qamalmagan, uzr. Bu nimada prokurorlik nazoratini tekshirarkan qamoqxonalarda shikoyatlar bo'lsa tekshiradigan ishda işte ishlaganmi? Hozir birgalashib xatni o'qiymiz. Demak, siz bilan ikkimiz 87 1987 yil yoz oylarida KGBning qarama-qarshi binosi yonida bo'ladigan 9-chi marshrutkada ko'rishganmiz, deyapti. Qarang. Demak, men bilan ko'rishgan ekan. Men hayron qoldim. Bilasiz, 9-chi marshrutka Skver xiyobonidan Vozgorodaga qatnar edi. Meni eshitib o'tirgan haligi meni avlodim, yosh avlod bilmaydi. Vozgorodok deganda bu yoshlar shaharchasi yodga tushadi va butun studentlik davrining eng oltin damlari studentlik shaharchasi bilan bog'liq. Toshkentdan, Skverdan, Inqilob xiyobonidan 9-chi marshrutka qatnardi. Juda arzon pul. Shundan minsangiz to'g'ri nimaga olib qo'yardi? O'zgaradokka, marshrutka. Ha, puli borda taksida yurardi, lekin biz asosan marshrutkada, puli umuman yo'qla avtobusda yurardi o'sha payt. Shuni, demak, shu yigit men bilan 87 yil ko'rishgan ekan. Qarang, men unga nima degan ekanman. Meni yonimda bir qiz bor edi. Siz kelib menga va qizga nega birgalikda yurganimizni, buning o'rniga o'qishni qattiqroq o'qib o'rganishimizni va ayrim o'tkir so'zlar ishlatib bizni biroz mulzam qilganingizni haligacha eslayman, deyapti. Endi men shu u gapni eslolmayman, lekin men nima uchun ularga zamechana qilgandirman? Nima uchun? Men qachon zamechana qilaman? Demak, 87 yil O'zgarodokka o'sha marshrutkani ichida bu yigit qiz yo qo'ltiqlashib o'tirgan, yo quchoqlashib o'tirgan, yo yanada yaqinroq bo'lib o'tirgan, ehtimol o'pishib o'tirgandir. Shunday uchta holatdan bittasida men ularga zamechana qilgan bo'lishim mumkin. Agar o'zidan o'zi ikkalovishimla o'tirganda men hech qachon gapirmasdim. Endi buyog'iga quloq soling. Demak, o'tkir qo'shtirnoqni ichiga olgan o'tkir so'zlar ishlatib bizni biroz mulzam qilganingizni haligacha eslayman. O'sha yonimdagi qiz 30 yildan buyon meni turmush o'rtog'im, bir nafar qiz va 4 nafar o'g'illar, Hasan, Husan, Tohir, Zuhralar sovg'a qildi. Yaqinda men ham ko'plar qatori buva bo'ldim, deyapti. Men chin yuragidan o'sha do'stimni 1987 yilda, demak, KGBni ro'parasidagi binoni orqasi, deyapti. Bu o'sha Inqilob xiyoboni, Skver, o'sha Toshkent gastinitsalariga yaqin joylarda, deyapti. Shu yerdan Inqilob xiyobonidan, demak, O'zgarodokka qaytayotgan bu yarim kecha bo'lish kerak, tun qo'ynidan oqqan paytda bo'lish kerak. Xo'p, yoshgina bir qiz yigit qo'ltiqlashib yurgan bo'lsa, qo'l ushlashib menga yoqmaganmi, nima uchundir, men ularga zamichana qilibman. Qarang, demak, shundan ko'ra o'qishni yaxshi qilib haligi qilsanglar bo'lmaydimi, deb. Qarang, yaxshi ham yomon gap aytmagan ekanman-da. O'sha qizga uylanibdi keyin mana. Shu uchun yorug' yuz bilan yozyapti. Shuncha farzandlari bor ekan. O'sha qiz siz urushgan bizda, o'sha qiz bugun mani xotinim, man endi buva bo'ldim, deyapti. Man Alibek do'stim, chin yurakdan tabriklayman. Xudo haqqi eslolmayman hozir. Lekin demak, siz eslab qolibsiz oilangiz bilan. Keyin turmush quribsizlar, demak. Demak, o'sha qo'l ushlashib yurishlar bekorga ketmabdi. Men xursand bo'ldim, ochiq xatingizni o'qib juda quvondim. Xotinimga ham o'qib berdim, qizlarimga ham, o'g'illarimga ham birdaniga tepaga chiqib o'qib berdim hammasiga. Mana shuna xat kepti, ko'rdinglarmi, deb. Hop, endi davom etamiz xatni.
Men yaqinda men ham ko'plar qatori buva bo'ldim. Vyetnam va Kambodjada Xitoylik hamkorlarim bilan investitsiya kirgizganman. Qurilish materiallari ishlab chiqarish korxonalari quryapmiz. Ayrimlari 2 yildirki ishga tushirilgan. Rizq va nasiba deganlarini yaratgan Allohdan boshqa hech kim oldindan qayerdaligini bilmas ekan. Mana siz ham hozir Kanadadasiz. Ertaga qayerda bo'lishimizni hech kim bilmaydi. Biz ertaga agar Shavkat Mirziyoyev qaror qabul qilsa, Toshkentda bo'lamiz. Prezidentni davlat maslahatchisi bo'lishimiz kerak, agar u kishi qaror qilsa. Bo'lmasa aytganingizdek, yaratgan egam belgilaydi har kimni ertangi kunini. Abdulla Orif yozadi. Har kimning taqdiriga qismati sabab bo'lgay. Sher un chiqsa, shoirning qismati sabab bo'l, shoirning har kimning qismatiga zamoni sabab bo'lg'ay. Sher un chiqsa, shoirning armoni sabab bo'lg'ay deydi. Bizni qismatimizga, muhojirlik qismatimizga zamonimiz sabab bo'ldi. To'g'ri aytgan Abdulla Oripov. Sher un chiqsa, shoirning armoni sabab bo'lg'ay. Demak, davom etamiz. Mana hozir siz Kanadadasiz. Ertaga qayerda bo'lishimizni hech kim bilmaydi. 2017 yil davomida 26 nafar puldor investorlarni O'zbekistonga olib bordim. Ayrimlari bilan 3 ta qo'shma korxonani ro'yxatdan o'tkazdim. Ammo investitsiya kirgizishning iloji bo'lmadi. Prezidentimiz hamma narsani o'zgartiryapti, lekin mansabdorlarning ongi va tafakkurini o'zgartira olmayapti. Ular dunyo qarashi qotib qolgan mulozimlardir. Egallab turgan lavozimini shaxsiy tomorqaga aylantirib olgan. Xolos, birgina misol, turizm sohasini olaylik. Men O'zbek turizm qo'mitasiga Tata mehmonxonasi yonida Xitoylik hamkorim Vang Zongchi bilan bordik. Murojaatimizda biz kelgusida turizm qo'mitasining rasmiy vakolatxonasini Pekin, Shanxay, Guanchjou, Xitoy, Hoshimin, Vyetnam, Pnompen, Kambojalarda ochmoqchiligimizni, xarajatlarini, ofislarini topish va ijarasini to'lash, tarjimonlar topish va oylik maoshlarini to'lash, yurtimiz haqida reklama va e'lonlarni chop ettirish va televizorlarda ko'rsatishni, reklamasini o'z yonimizdan to'lanishini tushuntirdik. Xitoyda tahsil olayotgan yigit va qizlarimizni ish bilan ta'minlashga kelishib ham qo'ygandik. Qo'mita xodimining javobi, bu vakolatxonalar davlat puli evaziga ochilishi kerak, sizlarning shaxsiy pullaringizga emas, deb javob oldik. Javob berdi. Vaholanki biz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar Xitoy davlatining profsoyuz tashkilotlari edi. Xitoy davlat dasturida 400 milliondan oshiq nafaqadagilarni qo'llab-quvvatlovchi juda katta mablag' ajratilgan profsoyuzlar bor. Har yili nafaqadagilarga Xitoyning diqqatga sazovor joylarini sayohat qilishga bepul 7-12 kunlik chiptalar ajratiladi. Chet ellarga sayohatining 50% foizi yo'l haqi profsoyuz tashkilotlaridan qoplanadi. Rasmiy vakolatxonalar ochilganida profsoyuz tashkilotlari ko'p yillik sayyohlik dasturlari orqali mavsumiy fasllarimiz o'zgarishiga qarab yozning jazirama kunlarida, kuzning qovun va tarvuz pishig'ida, qishda va bahorda kimlarni yuborish mumkinligini ularning sog'lig'iga qarab sayyohlar ichida ayrim toifadagilarga ko'proq e'tibor berilishini tavsiya qilgan edi. Bundan tashqari profsoyuz tashkilotlari davlat qaramog'ida bo'lganligi uchun shartnomalarini shaxsiy sayyohlik firmalari bilan imzolash mumkin emasligini aytib o'tgandi. Mana oddiygina to'sqinlik va mansabdagi shaxsiy tomorqa. Hurmat bilan Alibek, Kambodja, Pnompen, 3 sentyabr 2018 yil tonggi soat 5:35 da bu kishi bizga demak maktub yozgan, biz maktubni o'qigan zahoti e'lon qildik. Bu maktubda ikkinchi qismi Anvar Tillanazarov haqida. U kishi prokuror bo'lganda qamoqxonalarni tekshirishga borganda Anvar Tillanazarov haqida biz bir ko'rsatuv berdik. Kecha Temboli 70 yoshga to'lardilar u kishi. Agar tirik bo'lganda, lekin ming afsuski o'tgan davrda Islom Karimovning g'azabiga uchrab hibsga olingan. U kishi O'zbekistonning eng boy yangi boylardan eng boy odam bo'lgan, ishbilarmon bo'lgan va u kishini shaxsiy banklari, shaxsiy nimalari bo'lgan. Anvar Bank degan shaxsiy banklari bo'lgan, moliya institutlari bo'lgan, ya'ni moliya kirgizuvchi, sarmoya yotqizuvchi banklar va juda ko'p katta-katta qimmatbaho chet el mashinalaridan iborat haligilari bo'lgan, sotadigan mashina sotadigan korxonalari bo'lgan. U kishini Islom Karimov Fayzulla Mullajonovga aytib suhbat qilib bordi. Davlatga o'tkazsin hamma narsasini, shaxsiy paxsiy bo'lmaydi degan, muxlis nimadir degan. U kishi odob bilan birinchidan haligi dollarni nima qilish kerak,
konvertatsiya qilish kerak, keyin man sizlarga bir qanaqadir ishlarga borishim mumkin deganmi, yoki shaxsiy bankini imtiyozidan kelib chiqib sharoitidan haligi investitsiya nimani so'raganmi, konvertatsiyani bilmayman. Xullas, prezidentga mana shu shartlarni bajarsa sizlar bilan ishlayman degan, bu prezidentni g'azabini qo'zg'atib uyushtirib qamab yuborgan va qamoqda ko'p o'tmay u kishini o'ldirdilar. Chunki puldor odamni nimasi ko'p bo'ladi, o'shani o'ldirsak mol mulkiga egalik qilamiz degan. Uni o'g'illari Sardorbek, Muhammad Sardorlar, hozir oilasi hammasi bu odamni pok nomini oqlashga harakat qilib yurishibdi. Dunyo o'zbeklarida Anvar Tillanazarov haqida, Anvar Tillanazarovning hayoti va vafoti haqida g'amgin ballada degan bir Ismat Xushov maqola yozganman. Men u kishini umumda ko'rmaganman, lekin mana shu oilalari farzandlarini ijtimoiy tarmoqdagi chiqishlarini ko'rib, bu insonni yonini olib u kishining pok nomini oqlashga men ham kirishganman, dunyo o'zbeklari. Ana shu maqollarimizni o'qib, bu yigit bitta xat yozgan, men ikkiga bo'lib berdim. Hozir bitta qismini o'qib berdim, endi ikkinchi xatini o'qib beraman. Demak, dunyo o'zbeklarini biz varaqlayamiz. Mana dunyo o'zbeklari, bu yerda Ismat Xushovga maktub, Anvar Tillanazarov haqida sobiq prokuratura xodimidan deb ikkinchi bitta xatda ikkita mazmunni, men bitta mazmunni olib bitta maqola qilib berdim, unga sarlavani qo'ydim. Boya aytdim, prezident hamma narsani o'zgartiryapti, faqat O'zbekiston mulozimlarining fikr nimasini o'zgartira olmayapti deb juda to'g'ri xat ichidan olib men sarlavaga chiqardim. Chunki prezident aytyapti, mulozimlar qilgisi kelmayapti. Demak, ikkinchi o'sha bitta xatni ikkinchi qismini men Anvar Tillanazarov haqida sobiq prokuratura xodimidan deb e'lon qildim. Assalomu alaykum Ismat aka. Men Anvar Tillanazarovni 1994-yilda Uya 64-49 umumiy manzil koloniyasida jazo o'tayotgan davrda ko'rganman. U paytlarda manzil koloniyalarida madaniyat ko'rik tanlovlari, musobaqalari o'tkazilar edi. Anvar aka o'zi bosh bo'lib sahna qurdirgan va Farg'ona tong otguncha ashulasini tor chalib qoyilmaqom maqom qilib kuylaganini ko'rganman. Shunda manzil koloniyalari o'rtasidagi tanlovda birinchi o'rinni olganini bilaman. Menda Anvar akaning shundagi jonli ijro etgan kassetasi saqlanib qolgan edi. Maqoladagi rafiqasining adolat istab uzoq davrlardan beri Anvar akaning nomini oqlash uchun sa'y harakatlari juda to'g'ri. Bu ayolga va uning oila a'zolariga, farzandlariga men Allohdan madad va yorug' kunlar so'rayman. Kambodja Phnom Penh deb menga bir qisqagina xat yozdi oldim bu kishi. O'sha ikki kun oldin. Keyin men u kishiga javob yozdim. Ismat Xushov, assalomu alaykum. Shu haqda bizga batafsil ma'lumot bera olasizmi deb yozdim. U kishi mana ma'lumotni yuboribdi. Anvar Tillanazarov haqida ma'lumot. 1994-yilda O'zbekiston mustaqilligining 3 yilligi munosabati bilan Zolotoy amnistiya qabul qilingan edi. Men prokuratura sohasida, aynan axloq tuzatish mehnat koloniyalarida qonunlarni ijrosini ta'minlash bo'limi prokurori edim. Boshlig'imdan ko'rsatma olganman. Ayrim muassasalarda qonun ijrosi buzilayotganini va ularni joyida aniqlab chora ko'rishni topshirig'ini oldim. Men Qashqadaryo viloyati Shayxali qo'rg'onida joylashgan Uya 64-49 manzil koloniyasiga bordim. O'sha paytlarda respublikamizda ko'cha tilida birgina 49 koloniya Krasniy bo'lib qolgan manzil koloniyalar Chorniy edi. Koloniya rahbari Ali Haydar Yusupovich Kulumbetov qozoq millatiga mansub 17 yillik mehnat tajribasiga ega edi. Yoshligim va ishga qonuniy yondashishim orqali ko'pgina xato kamchiliklarini topib tashladim. Topib qo'ydim deyapti-da. Unda koloniya rahbarlari tomonidan uyushtirilgan narushenialar orqali Ahmadjon Odilovga, joylari jannatda bo'lsin, Mavlon Umrzoqovga, Anvar Tillanazarovga va Nozim Jumayev, Nozim Buxarskiyga amnistiya akti qo'llanilmaslik choralari ko'rilgan ekan. Mana sizga prokurorni, sobiq prokuratura xodimi, qamoqxonalarni nazorat qiluvchi sobiq prokurorni mana ko'rsatmasi. Qarang, Islom aka qanchalik zulmkor bo'lgan. Biz uni hurmat qilib, maqtagan fazilatlarini ham aytdik, maqtadik. Mana endi zulmkorligi, qarang. Mavlon Umrzoqovni eshitib, hozir titrab ketdim. Biz Mavlon aka bilan birga qamalganmiz. Prezidentni davlat maslahatchisi haligi bo'yicha, kadrlar siyosati bo'yicha.
Qarang, qamoqda amnistiya qo'llanilmaslik haqida yashirincha topshiriq borligini mana men bugun bilyapman. Prezidentda. Qarang, prokurorlar aldamaydi-ku. Va Anvar Tillanazarov haqida qarang. Ahmadjon Odilov haqida, Mavlon Umrzoqovlar, bayana mana bu bezori haligi avtoritet, Nozim Buxarskiy, Nozim Jumayev amnistiya aktlari qo'llanilmasin degan ichki topshiriq. Mana prokurorni bu odam aldamaydi. Menga bu xatni umuman ishonch uyg'otdi bu yigitga nisbatan. Ha bugun bu prokuror mana 17 yil o'tgan yili Shavkat aka hokimiyat kelgandan keyin 26 ta puldorda olib boribdi. Qabul qilishmabdi. Men endi bu bilan ham shug'ullanishim kerak. Mana jurnalistni taqdiri, ko'rdingizmi? U menga xat yozyapti, prosta shu, ama endi o'zim jurnalistlik vijdoni menga tinchlik bermaydi, o'sha 26 ta odamini qaytarib yana O'zbekistonga olib borishim kerak. Men shunaqa, mana endi men bu Shavkat Mirziyoyevni siyosatiga sabotaj, qarshilik qilish o'sha 26 ta odamni bu olib boribdi bu yigit. Ular qabul qilmabdi. Endi men buni hozir o'qib indamay o'tib keta olmayman. Mana shunaqa meni xarakterim. Ana shu adolatsizlikni men endi tiklashim kerak. Mendan bu bola so'rab shuni tiklang deb xat yozmayapti. Lekin men endi u bilan avval so'rashim kerak. O'sha 26 ta hali ham bormoqchimi puldorlar yo'yo'qmi deb avval so'rayman. Bormoqchi desa men endi harakat qilishim kerak. Kerakli joylarga aytishim kerak bu narsani. Mana jurnalistik taqdir. Agar har bir Shavkat Mirziyoyev yonidagi mulozim xuddi manday shu oddiy narsani o'qib ham shu yerdan mamlakatimiz uchun foyda bor ekan, davlatimiz uchun, xalqimiz uchun desa, yukullab ketardi O'zbekiston hozir. Shavkat akani shunday prezidenti boshchiligida. Men tushunmayapman, nima bo'lyapti O'zbekistonda hozir. Prezidentga baribir juda qiyin. Davom etamiz. Uyushtirilgan aktlar o'rganib chiqilib, soxta va asossizligi uchun bekor qilingan, ularga amnistiya akti qo'llanilgan. O'shanda Anvar Tillanazarovning koloniya ichida taxtadan sahna qurdirib, ashula aytganini ko'rganman, qarang. Qarang. Baribir amnistiya akti qo'llanilibdi va Anvar Tillanazarov, qarang, koloniya ichida taxtadan sahna qurdirib, taxtadan, qarang bechara. Ashula aytgan ekan. Hech kim u kishini Anvar deb chaqirmasdi. Anvar bank der ekan. Ko'plab konsert nomerlari taqdim etildi. Hammasini sahnalashtirgan Anvar aka edi. Farg'ona tongotguncha qo'shig'ini mikrofonsiz aytganini ko'rib, ovozini balandligiga qoyil qolganman. O'sha paytlarda lentali video kassetaga yozib berishgan edi. Prokuraturaga olib kelib, xodimlarga qo'yib ham berganman. Qarang, bu yigit ham o'zimizga o'xshagan ekanda, qarang. Qamoqxonaga tekshirishga borib, ashulani o'zi eshitib, haligilar zeklar bilan birga, mahbuslar bilan yozib olib, kassetani prokuraturaga olib kelib, qaranglar, qanaqa zo'r ashula aytib deb eshitirib. Mana shunaqa samimiy prokurorlar ham bor-da. Qarang. Xodimlarga ham qo'yib berganman. Konsert dasturini, xarajatlarini Anvar akani o'zi qilgan ekan. O'zi ko'targan, qarang bechara. Koloniyalar o'rtasida birinchi o'rinni ham uyaq olmishdir, 49 olgandi. Anvar akaning mehnati orqali. Anvar aka haqida yana bir hodisani aytib bermoqchiman. Uya olmishdir 49 koloniyaning g'ish qo'yish zavodi bo'lardi. U yerda qamoqdagilar ishlashardi. Anvar aka koloniyaga jazo o'tash uchun borganidan koloniya rahbariyati tomonidan g'ishlarni sotishni yo'lga qo'yishdi. Pulni oldindan to'latishni talab qiladi. Sebzor mahallasida yashaydigan ikkinchi oilasi Shohida Kennoyi tashqarida turib Anvar akaga yordam berib turdi. Vagonlarga ortilgan g'ishlar o'rniga yarmidan ko'pi tuproq bo'lgan musorlarni ortirib berar ekan. Qarang. Nomadlar. Ayrimlar bo'sh vagonlar bo'lgan, lekin pulini g'ish o'rniga qoplanishini Anvar akadan talab qilishar ekan. Mana ko'ryapsizmi? Nohaqlikdir. Bu holatlarni rahbariyatga yetkazganman. Kamchiliklar to'g'risida bayonnoma yozib berganman. Shundan so'ng uya olmishdir 49 sonli koloniya rahbari Chorni polkovnik laqabi bilan tanilgan Krasniy zona hukmdori Ali Haydar Yusupovich Kulumbetov Ichki ishlar vaziri tomonidan ishdan olinadi. Juda ko'p vaqtlar ishga tiklanish uchun harakat qildi, ammo qayta ishga tiklanmadi. Qozoq millatiga mansub bo'lganligi uchun Qozog'istonning Chimkent viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari lavozimiga ishga o'tib ketdi. Alam va qasos o'ti Kulumbetovni tark etmagan ekan. SMB O'zbekistonni oyoq qo'llarini bog'lab olganidan keyin ularga borsa kelmas turma kerak bo'lib qolganida Kulumbetov AYU O'zbekistonga qaytadi va uning ko'rsatmasi asosida jaslik turmasi Qoraqalpog'da quriladi. Mana sizga jaslik turmasini qurgan odamni ham bizga bugun to'b berishdi mana. Men bilmasdim. Qulumbetov ekan. Jaslikni qurgan. Bilib qo'ying. Mana bu xatni mana
Mana men o'tgan safargi yig'ilishlarimda men davlat maslahatchisidan ham katta amaldorga o'xshab yurumman. Menda informatsiya bor. Menda har kuni yuzlab odam menga xat yozadi, iltimos qiladi, o'zini dardini aytadi. Mana bitta xat, mana bugun sizga o'qib beryapman. Mening nima kamchiligim bor? Mana ko'rasiz, hech qanaqa kamchiligim yo'q. Odamlar bu dunyoda Kambojadan turib o'zbeklar Ismat Xushga xat yozyapti, O'zbekistonga emas. Chunki O'zbekiston prezidentiga yozgan xatlarini mana natijasi qoldirganda, shu uchun bu menga yozyapti hozir. Endi men bu xatlarni prezidentga yo'llashim kerak. Ko'rasizmi? Odamlar ishonsagina birovga dardini yozadi. Ha bu odam prokuror umrida hech kimga aytmagan gapini bizga aytyapti. Qamoqlarda borib nazorat qilib, bugun Kambojada yuribdi. Haliga qilib nima ishbilarmonlik qilib. Hali men bundan so'rashim kerak, nega sohadan haydarib ketdimi, uzoqlashib ketdimi, qamalib ketdimi? Men endi bugun mana televizorda eshitib o'tirgan bo'lsa, Alibek bizga yana bir xat yozasiz do'stim endi. Ha, haliga kelinni tabriklab qo'ying, farzandlarga salom ayting. Biz sizlarni noto'g'ri urishgan ekanmiz o'sha marshrutkada ko'rganimda, uzr endi albatta. Bir muncha vaqt u yerda boshliq bo'lgan deb eshitdim. Jasliq alam va qasos o'ti taftini bosish uchun qurilgan insonlardan, ayniqsa o'zbek xalqidan o'ch olish manzil koloniyasidir. Mana jasliqni bahosini mana bu kishi beribdi. Jazo o'tash manzil koloniyasidan insonlar qaytmaydi. Qaytganlar ham uzoq yashamaydi. Mana jasliqning asosiy maqsadi. Dahshat. Dahshat bu gaplar. Men uchun ham yangilik bo'ldi. Mana jasirni ma'nosini aytib beryapti bu kishi. Uning nomi ham o'zbekcha yoki qoraqalpoqcha emas, aksincha qozoqcha. Jasliq. Ha, mana nima uchun buni jasliq deb atagan ekan? Qozoq qurganda Qulumbetov o'zini tilida jasliq deb haliga qilib ketibdi, qarang. Ana albatta bitta bu Qulumbetovni qozoq millatiga mansub odamni bu aligilari butun qozoq millatiga doq tushira olmaydi albatta. Bu odamning ham yaxshi tomonlari bordir, lekin baribir bu odam haqida mana shu gapdan keyin biz yaxshi fikrga bora olmaymiz. Jasliqni qurgan, jasliqdan qancha odamlarni shuruq qurib ketgan, hali bular ham ochiladi. Davlatimiz o'zi ochadi. Jasliqda qancha odam qozonda, dosh qozonda qaynatib o'ldirilgan, qaynoq suvga solib, qancha odam urib o'ldirilgan, hali bularni hali nima, agar men davlat maslahatchisi bo'lsam men bularni hammasini oshkor qilaman shaxsan o'zim. Uning nomi ham o'zbekcha emas dedik, jasli. Bu manzil koloniyasi SMB va Qulumbetovdan boshqaga kerak emas edi. Ismat aka, ushbu yozganlarim sizning men kabi o'quvchilaringizga manzur bo'ladi deb o'ylayman. Kasseta lentasini O'zbekistonga borganimda axtarib topishga harakat qilaman. Hurmat bilan Alibek, Kambojcha Prompen 3 sentyabr 2018 yil tong soat 5:35. Mana bugun tongda kelgan xatni men yarim soat bo'lgan yo'q e'lon qildim va 40 minut bo'lgan yo'q 45 minutda o'zi o'qib berdim. Mana shunday bo'lish kerak jurnalistika. Kambojadan kelgan xatni bugun butun dunyo eshitdi mana. Jurnalistika bu. Mana shu. Alibek do'stim, men sizga juda katta rahmat aytaman. Mana shu maktub uchun juda katta minnatdorchilik bildiraman. Aziz do'stlar, bizni vaqtimiz juda tez o'tib ketyapti. Men endi Xadjayev haqidagi maqolani o'qimasam, yo'q, bu maqola ancha katta ekan, vaqtimiz. Biz shu bilan aziz do'stlar, bugungi dasturimizni tugatamiz. Demak, Alisher Xadjayev haqidagi tanqidiy materialni men boshini o'qib berishim kerak. Dunyo o'zbeklarida MTRK o'z TV'dagi reklama fondi Alisher Xadjayevning shaxsiy ohurimi yoki shaxsiy xazinasimi deb qo'yish kerak. Ohur bo'yinicha qo'pol ekan. Buni olib tashlaymiz. Shaxsiy xazinasimi deb o'zgartiraman, uzr. Va bu maqolani demak biz endi yana bir dasturda alohida o'qiymiz. Hozir o'zi 45 minutga yaqinlashib qopti. Buni o'qisak 5 bet bu cho'zilib ketadi, dasturimiz cho'zilib ketadi. Juda ko'p o'zbekistonliklar qisqaroq, kamroq bo'lsa biz hammasini eshitardik. Pulimiz yetmaydi, internet tugab qoladi deyshatda. Nima qilamiz endi?
Man davlat maslahatchisi bo'lsam internetlar narxini вообще arzon qilib tashlayman. Internetlarga katta imkoniyatlar berish kerak. Ijtimoiy tarmoqlardagi ish o'qiydigan, yaxshi yozadigan o'quvchilarni topa olish kerak. Bundan foydalanish kerak. Internetni qisqartirib, cheklash bilan emas, internetni arzon qilib kengaytirib, lekin davlat o'zini siyosatini o'tkazish kerak. Prezidentga muhabbat, vatanga muhabbat, xalqqa muhabbat. Mana mening qoidam. Men buni o'tkazaman. Chekiladi ular qo'rqqanidan. Mana bu blokerlarni ham qamalishi noto'g'ri. Biz bu masalaga ertaga qaytamiz. Aziz do'stlar, siz Kanadaning Toronto shahridan taniqli o'zbek jurnalisti desak sal maqtanchoq bo'lar. Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning mualliflik dasturining navbatdan tashqari sonini tomosha qildingiz. Biz bugun dunyo o'zbeklariga kelayotgan yuzlab xatlardan bir ikkitasini o'qib berdik, xolos. Bu xatlar stollarimga to'lib ketgan, o'zining navbatini kutib turibdi. Hammasi. Ularni o'qib berishga vaqt kerak va navbat kerak. Demak, bugungi dasturimizning 3-chi dastur bu. Ehtimol tonggacha yana bironta dastur qilarmiz, agar charchasak, dam olib ertaga biz yana huzuringizga chiqamiz. Demak, ertaga kechqurun soat 11:00 da men yana prezidentning davlat maslahatchisi bo'lsam, nima ishlar qilishim haqida gapiraman. Unga qadar yana bir ikkita dasturlar qilsak, navbatdan tashqari muhim mavzularni aytib o'tamiz. Demak, bugun mana shu nuqtada dasturimizni tugatamiz. Sizlarga baxt va saodat tilayman. Lekin Halima Xudoyberdiyevani tur qator she'rini o'qib bermasam, ko'nglim joyiga tushmaydi. Halima opamni shukrlarda biz yaqinda u kishidan ajraldik. U kishini mangu yo'lga kuzatdik. Halima Xudoyberdiyevaning nomi, u kishining she'riyati hech qachon o'lmaydi, esdan chiqmaydi. Sabab bo'ldim bag'ringizga qo'ngan dog'larga. Bekor bo'ldi menga ko'ngil qo'yganlaringiz. Bog'ingizda meni ko'rib o'zga bog'larga bitta-bitta uchib ketdi suyganlaringiz.